one patient on a wheelchair, one patient on a stretcher can be fed in the ambulance. Tun zulmatida Nosir kasalxonasida qutqaruv ishlari bormoqda. Ayrimlari qarilar bo'lgan 14 bemorning ushbu abgor kasalxonadan qochishiga so'nggi imkoniyat. Urush eshikda. Bu oson amaliyot emas. Biz ularni ko'rmasak-da, shifoxonani Isroil askarlari nazorat qilmoqda. Amaliyotni juda ehtiyotkorlik bilan muvofiqlashtirish zarur. Kasalxona juda iflos, katta qismi huvillab qolgan. Bu Nosir tibbiyot majmuasining tez yordam bo'limi va bu o'lim hududi. Kasalxona boshlig'i nihoyatda tushkun ko'rinadi. U va bir nechta tibbiyot xodim harbiy qamal va ishg'ol kunlarida bemorlarni jonli saqlab turishdi. Men o'zimni qanday his qilayotganimni ifodalashim uchun so'z yetmaydi. Nafaqat siz, bu yerda faoliyat qilgan odamlarga nisbatan his tuyg'ularimni ifodalab bera olmayman. Siz eng yomon holat haqida o'ylashingiz mumkin, keyin siz uni 10 ga ko'paytiring va bu mening hayotimda ko'rgan eng yomon vaziyatdir. Isroil shifoxonaga hujum qilishidan boshqa chorasi qolmaganini aytdi. Unga ko'ra Hamas u yerda faoliyatda bo'lgan. Harbiylar qurol-yarog'larni qo'lga kiritishmoqda. Ko'plab qurolli gumondorlarni qo'lga olishgan. Avtoturargohda 7-oktyabr hujumlari paytida Isroildan o'g'irlangan naqliyot vositalarini ko'rish mumkin va dorixona. Dorilar Isroildan garovga olinganlarga berilishi kerak bo'lgan. Dorilar ortda qolgan. Garovga olinganlar ketib bo'lgan. Isroil Nosir kasalxonasi faoliyatda deb ta'kidlaydi. Ammo Birlashgan Millatlar Tashkiloti bemorlarni baribir olib chiqmoqchi. Chegara bilmas shifokorlar xayriya tashkiloti esa shifoxona endi bemorlarni davolashga qodir emasligini aytadi. Ularga ko'ra G'azoda qolgan sog'liqni saqlash tizimi zo'r bazo'r oyoqda turibdi.